Bahor o'tdi, qish o'tdi, uylanmadi bu. Yoz issiq ekan, to'yni qilganini qara. Ha! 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 Ana surnachi Afrikadami deyman. Senlar birinchi kun to'yga chiqyapsan. Men 15 kundan beri to'yma to'y yuribman. Qorayib ketaman-da. O'zbek ekan-ku. Gap yo'q, kuyov jo'ralar yomon qildiribdi. O nimaga bu hamma joy suv bo'lib ketdi? Aha, o'ynayotimiz bu issiq odam terlaydi, suv bo'ladi-da. Ha, bo'lmasa anavi огородga kartoshka oldiga o'ynanglar, uklonda o'ra suv chiqmaydi. E, qoching, e, ketdik, e. To'g'ri tur. E tezlashlaring kuyov jo'ralar keldi. Yo'q, e, bitta ko'ring. Ha, shoshma. Makiyajim oqib ketdi. Obbo, qarama dedim-ku men senga. Shpaklovka tortib abo qilib ol. Obbo, o'tir endi. I, apparatim qani? Ova, ova, zar narsa ekanda bu. Ey, napikini avval. Unga qara. Assalomu alaykum. Ey qizim, dugonang ichkarida, ket tez tez. Bu qizcha qarindosh emasmi sizga, amak? Birinchi marta ko'ryapman buni. Qani quy, e, obuga nima bo'ldi? Quyosh terib qolibdi-ku. Og'izdan qo'yamiz. Dushni turbasi qayerda qolgan endi? Amaki, menga beraman hozir. Bemalol. Qanday bu olgan bular? E? Hay, bo'ldi, to'xtalaring. To'y bo'lyapti, ketdik, bo'ldi, chiqamiz. Biz ham yoshligimizda rosa shunaqa cho'milardik a. Qani qizim baxtli kuyov jo'ralar qani? Bosaveringlar, boshingni biz orqadan yetib olamiz. Amaki, chiqinglar, biz cho'milaylik. Bor, baba kelyapti, nima qilma. Anora, Anora, Anora. Anora? Baribir topaman Anorani. Endi kelin, men eriz bilan 4 yildan buyon jo'raman. Hech qanaqa Anora degan qiz tanishi yo'q, lekin bo'lsam ham bilaydim-da. Demak, undan oldinroq bo'lgan. Topaman ba baribir. Men eringizni kursdosh sifatida shuni ayta olamanki, men u bilan 4 yil oltin davrimni o'tkazdim. E, adabiyot qilmasdan tez-tez gapir. Kursda Anora degan qiz bormidi? Kursimizda ham, patoshimizda ham Anora degan qizlar yo'q edi. Shuni tez-tez aytadi-da. Значит, undan ham oldinroq bo'lgan. Topaman. Eriz bilan 9 yil bitta sinfda o'qigan sinfdosh sifatida ayta olamanki, sinfimizda Anora degan qiz yo'q edi. 9 B-dachi. 9 B da ham, 9 V da ham, Jekalama opi qirda ham yo'q. Ha, demak undan ham oldinroq bo'lgan. Baribir topaman-ku. Man sani eringga 2 yil bog'chapi bo'lib qaraganman. Lekin bog'chamizda Anora degan qiz yo'q edi. Значит, undan ham oldinroq bo'lgan. Mana shu роддомda Eris tug'ilganda men qaraganman. Eris 3-4 kun yotgan, Anora degan chaqaloq yo'q edi. Ha, Ra'no deb so'ramadimi? yo'q. Guli demadimi? Anora. Ha, Anora tug'ilmaganda. O'zidan so'rayman bor. Uyg'otib so'rayman. Ha, Anora ekan, a? Turing o'rningizdan. Kim u Anora, e? Anora? Anorami? Ana bu Anora, haqiqiy anor ta'mi. Bu Anorami? Oldinroq aytmaysizmi? Men xavotir olib hamma joy trevoga qilib yuribman. Ya yuragimni yorasan ey. Hosila, Hosila. Hosila? Hosila Rahim va ijrosidagi Bos bos qamchi bos taronasini eshitib hordiq oling deyapman, nima? Bochi bor o'rtanib ishinadi, so'lig'in chidolmay tishladi.